Ne içmiyor? Kumu şaka yiyen resmi. Kumlar gezen şaka o kumu yiyen bu abi. Kumu yiyen bu arayken ne oldu? Büyü yiyen boşa ben tanıdım. Ben tanıdım ne biyen? Kum yiyip koyayım ben. Bıram ben. Bunu pulu bularken ne bu? Ha. Bu kare eski. Kare eski. Assalomu alaykum barchaga YouTube kuzatuvchilar. Sizlarni Ravshan TV kanalidan men Ravshanbek. Aziz obunachilar, sizlarga barcha turdagi xurozlarimizni video obzorini qilib o'tamiz. Bitta hammasidan tuxumlari sotiladi, zakaz olinadi, xudo xolasi. Tug'di o'zi sotilmaydi, yo'q, sotiladigan ham. Ha, o'zlari ham sotiladi. Bular qana paroda endi? Pastelar mana. Qana paroda bular? Bentam. Nechi pulda endi bular tuxumi? Tuxumi 25 ming, 30 ming. 25 ming, 30 ming, 35 minggacha. Holatiga qarab. Jupchi o'zin buni. Bularni jupi 100 dollar. 100 dollardan. 100 dollardan. Aha. Buni boqilish jarayonida tayiga nima tashlanadi? Tayiga mayin somo. Mayin somo. Apilka. Aratopon. Bo'ldi. Ay zamonachilar, keyingi mana joyimizni ko'ryapsizlar. Joyga ham e'tibor berasizlar. Xomg'ishdan qilingan joyimiz, tay beton quyilgan ekan mana, atrofi xomg'ishdan o'ralgan. Ustida shipir mana. Loy bosilgan ekan. Ochib ko'rsatsak bo'ladi mumkin-ku? Ta ochib ko'rsataylik. Bularimiz qana paroda? Bu ham o'sha bentamdan. Bentamdan, ana bu ham. Tuxumga ketib qolgan ekan. Tuxum, ha, tuxumga tayyorib qoldilar bular. Aha. Hop, keyingisi. Bu boshqa zalatoy sibray. Zalatoy sibray. Sibray. Mana. Tuxumlarga zakaz tuxumi ham bor. Tuxumi ham bor ekan. Ha, bir dona uni tuxumi ham bor ekan. Buni tuxum nech pulda? Tuxumlari o'sha bentamniki bilan bir xil. 25 mingdan boshlab 35 minggacha. 35 minggacha. Bu chiroyli ekan. Bo'ldi. Keyingi tug'imizni ko'rsatib o'tamiz. Bular shabo. Shabo? Ha. Tepalanchilar ekan. Ha, bu oq bo'lar ekan. Oq. Buni ham o'sha paypog'i bo'lmaydi, unaqa shapkasi bo'lmaydi. Ha, shapkasi bilan paypog'i bo'lmaydi. Bular nechi pullar? Bularga tuxumi shunaqa. Tuxumi bir xil. Nimasichi sotilish? O'zlari tug'iladi, o'zini narxi ham jupi 600 ming 700 mingdan. 600 ming 700 mingdan sotiladi. Aha. Hozir rostli o'sha ayollar kalta. Bu nimasichi? Murammi? Ha, murammi. Murammi. Buni puli bo'lar ekan bu. Ha, patli bo'lar ekan. Bunisichi? Ularda bu xorozi. Hozir yo'q. Hozir bu xorozimi? Makiyona bu. Keyingisi. Nu, qattan. Ha, bo'ldi, o'zi. Bu ishchi. Bular koreyski. Koreyski. Qo'qonlik, shapkali paypoq. Shapkali paypoq nech pulda endi bularni tuxumi? Chiqma tura olmaydi. Ana to'g'ri koreyslar tuxumi nech pul? Koreyslar tuxumi. 10 ming so'mdan. 10 ming so'mdan. O'zlari ham sotiladi? O'zlari ham sotiladi. 300 ming, 200 ming holatiga qarab. 300 ming, 200 ming holatiga qarab. Va. Kengisi? Mana bu to'xtay nima qilib olay. Bular nima? Kulbenta. Kulbenta? Ha, kulbenta. Buni narigingga o'xshar ekan, rangicha boshqa turib. Rangi faqat boshqa, o'zi bitta to'g'ri. Tuxumlari bir xilmi? Tuxumlari ham o'sha narxicha qimmatroq bular. Nech pul bo'lsa? 5000 so'm, 40 ming atrof ekan-da. Zakaz berishadigan bo'lsa, misol qachondan nima bo'ladi? Tezda bo'ladi o'sha. Tez bo'ladimi? Mumkin, bir kuchlari mumkin, zarur topsa. Uzağı bir xil. Bentamdan. Jupi 100 dollardan. 25 ming. Shularni papugaylar bor. Ana oqchi puxli. Brahma, qani? Taqotga chiqdi. Brahma. Mana. Haqiqiy Brahma mana. Haqiqiysi mana ekan. Qani Brahma?
Burası pulli bo'lar ekan, katta. Ha. Uni bollari sotuvda, xo'rochilar sotuvda. Narigilar sotiladi, xo'roz. O'shaning bollari o'shalarda. Ha. Bitta xo'rochcha bor. Xo'p, nech puldan ular endi? Ular 100 dollardan donasi. Donasi 100 dollardan. Mana hisobini och. Masha. Mashinalar 100 dollardan ekan donasi. Mana donasi 100 dollardan. Ko'p ularni ham ko'rsatasiz. Ular. Bunisicha boshqacharoq ekan. Ha, ular yarmida imtihon makoni bilan Sibiray, Zalat Sibiray xorozi hozir o'tishdi. Aha. Bular ana Yava Benta. Yava Benta. Uch ketib olish mumkin. Bular nech pul? Xumus faqat 25 ming. 25 mingdan. Bular o'zi mana shunaqa bo'ladi. Katta kichikligi. Kichikligi mana shunaqa. Bular tayyor. Tayyorni. Ochilmasa. Koyor ya ölçülmez. Tepe de makul. Allah. Bu da o şey benim tam. Bu yan benim tam ayken. Hmm. Bu da benim tam. Hamma suyu yapacağım şu an. Tiz nol yapken, orjan yapken. Köpçülüğe suyu yap diyen de bunlar. Bunlar Sibiray yani. Sibiray. Oku. Galata Sibiray'da oku. Ha, oku da mı? Aha. Ayam semanli. Nima? Ayam semanli. Ayam semanli. Bu qop qora bo'lar ekan, ha? Ha, qop qora bo'lar. Go'shi ham qora bo'ladi. Go'shi ham qora bo'ladi. Ularda ham tuxumlarga zakas bor. Tuxumlarga zakas. Buni ham tuxum qop qora bo'ladimi? Tuxum mana ko'rsangiz, mana tuxum oq. Ha, tuxumi oq bo'lar ekan. Bo'ldi. Bo'ldi, bo'ldi. Yana chi yana bağla bo'ldi. Ha, ayam. Xo'p, aziz obunachilar, barcha turdagi shu parandachilik tomonidan ham yo'g'imiz bor. Xo'roz, tovuq, papugay, kattalarimizdan ham bor mana. Bitta joyimizcha qorong'ulik qilayotganmiz, pichkan yoqamiz. Mana. Kattalar ishqozlar uchun kattalarimizdan ham bor. Kech ketdi, to'palanmoq ketdi. Aziz obunachilar, videomizda xato kamchiliklar bo'lsa oldindan uzr so'rab qolamiz. Kanalimizga mehmonlar bo'lsa, obuna unishni unutmang. Sog' salomat bo'ling. Videolarimizni ko'rib borishda davom eting. Agar shu ulardan zarur bo'ladigan bo'lsangiz, ekraningizga nomlar aloqaga chiqsangiz, rolik qilib beramiz.